O'rtoqlar, safarimiz qardi. Hozir biz balandlikda turibmiz. Pastlikka tushmoqchimiz shu Captiva'da. Hozir shunaqa funksiyasi bor. Buni 4 ta ballonni bir xilda urvenda ushlab pastga tushib ketadi. Bunga gaz ham bosmaysiz. Bilasiz, o'rtoqlar, pastga tushgan payt tezlashib ketadi, tepalikdan pastga qarab ketayotgan payti. Lekin Captiva'larda shunaqa funksiyasi bor. Hozir ko'rsatib beraman. Ko'rsatib. Mana ko'rasiz o'rtoqlar. Buni bosasizlar. Keyin mana bu yerda ko'ribdi. Yashningizdan cho'g'onyapti. Mana o'chiraman. Mana yoqdim yana. O'rtoqlar, qaranglar. Bu funksiya faqat pastlikda turgan vaqt ishlaydi mashinada. Tekis yo'lda bu narsa yonmaydi, bu narsa ishlamaydi. Hozir shuni qanaqa ishlayotgan dovushi bilan qo'yamiz. Ketdik. Qaranglar o'rtoqlar. Mana o'zi san'atda rejimlar o'zi bir xilda tezlashib ketsa ushlab olyapti mashinani. Mana mashinadan oyoqda olganmiz. Tezlik bir xilda o'zi olib tushib ketyapti. Pastlikni ko'rasizlar. Bir xilda ketyapti. Qaranglar o'rtoqlar. Ishlashini ko'rasizlar, markat qilib ishlatyapti. Olib tushib ketyapti o'zi bir xilda o'rtoqlar. Qiziq videolar yo'qotmaslik uchun Denonic Gold obuna bo'linglar. Captivachi akalarga bu videoni tezda jo'natib qo'yamiz.